Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. O'zbekiston milliy terma jamoasi Navruz Cup xalqaro o'rtoqlik musobaqasidan avval Toshkentda navbatdagi mashg'ulotlarni o'tkazdi. AGMK futbolchisi Akrom Komilov jarohati borligi sababli O'zbekiston milliy terma jamoasi yig'inda qatnasha olmaydigan bo'ldi. Murabbiylar shtabi uning o'rniga Navbahor klubi futbolchisi Rustam Ashurmatovni terma jamoaga jalb etishdi. Terma jamoamiz a'zolari ertaga 23 mart kuni Namanganga yo'l olishadi. Temur Kapadze boshchiligidagi O'zbekiston 23 yoshlilar terma jamoamiz ham Toshkentda navbatdagi mashg'ulotlarni o'tkazishdi. Olimpiyachilarimiz Dubai Cup o'rtoqlik turnirida ishtirok etish uchun bugun tunda Birlashgan Arab Amirligiga jo'nab ketishni rejalashtirishgan. O'zbekiston Superligasi 4-chi turda Paxtakor o'z maydonida Navbahorni qabul qiladi. 1 aprel kuni bo'lib o'tadigan o'yin uchun chiptalar 30 ming so'mdan 100 ming so'mgacha etib belgilandi. Paxtakor stadiondan kuzatishni istagan muxlislar chiptalarni iTicket.uz kassalardan va onlayn tarzda ushbu operator saytidan xarid qilishlari mumkin. Chiptalar onlayn sotib olinganda ularni qog'ozga chop etish shart emas. Chiptaning elektron variantini stadionga kirish eshigida, elektron qurilmada, telefon yoki planshetda ko'rsatish kifoya. Paxtakor stadionidagi kassalar esa o'yin kuni faoliyat ko'rsatadi. Navbahor ishqibozlarga chiptalarni mehmonlar muxlislari uchun mo'ljallangan 17-23 sektorlarga xarid qilish tavsiya etilgan. Ma'lumot uchun, O'zbekiston Superligasi 2-chi turda bo'lib o'tgan Paxtakor va Neftchi o'yini uchun chiptalar 10 ming so'mdan 25 ming so'mgacha sotilgan edi. 2022 yilgi O'zbekiston Kubogi guruh bosqichi uchun qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Unga ko'ra, A guruhidan Qizilqum, Navbahor, Dinamo va Neftchi jamoalari o'rin oldi. Qolgan guruhlar esa quyidagicha: B guruhi: AGMK, Lokomotiv, Zomin, Xorazm. D guruhi: G'ijduvon, Qo'qon 1912. Saralash bosqichidan o'tgan yana bir jamoa va Mash'al. E guruhi: Sog'diyona, Aral Samali, Yangiyer, Andijon. F guruhi: Turon, Shortan. Saralash bosqichidan o'tgan yana bir jamoa va Olimpik. G guruhi: Metallurg, Bunyodkor, Surxon va Buxoro. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.